Qiziq. Odamlarning xayollarida sen necha xiling bor? Har bir inson uchun biz har xilmiz. Kimdir seni kamtar, sokin, kam gapirib ko'p o'ylaydigan, o'z o'y-xayollarida uchib yuradigan inson deb ko'radi. Kimdir esa xushchaqchaq, har doim kayfiyatni ko'taradigan va shunchaki kuningni sal bo'lsa-da yaxshiroq qiladigan odam sifatida ko'radi. Kimdir bo'lsa g'ururli, hurmatini talab qiladigan, ba'zida jahldor, sovuqqon inson sifatida ko'radi. Ba'zilar uchun esa shunchaki qiziq. Qancha o'rgansang-da, tagiga yetib bo'lmaydigan insonsan. Alinur ham bundan mustasno emas. Hamma uni har xil ko'radi. Va bugun o'z fikrlarini, qayg'urishlarini, uni o'yga soladigan mavzular va baxtli onlarini sizlar bilan bo'lishadi. Tinglay, zavqlaning. Va ko'zlaringizda uni qiyofasini xuddi mozaikadek tering. Natija qanday bo'lsa, Alinur ham siz uchun shunday. Tayyor bo'lsangiz, Alinur xayollariga sayohatimizni boshlaymiz.